Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva dunyosining obunachilar. Mana bugun 2025-yil 11 may sanasi bilan Qarshi Karvon mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video съёмка lar qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil подписка bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum, tog'a, zo'rmisiz? Nechi pul ekan boqmalar? Bular 16dan deyapman. 16 dan kami bor. Bozor qancha so'radi? 29,5 so'rabdi. Ikkovi bir joyga. 29,5 million so'rabdi. Aka, men rasm. Bo'ldi, bo'ldi. Zo'r ekan boqmachalar. Faqat sal qimmatroq. Nechi pul ekan boqma? 16 deyapman. 16 kami bor. Bozor qancha so'radi? 14, 13,5 qilyapti. 13,5, 14 million so'rabdi. Tog'a, nechi pul ekan bu? Boqmalar. 8 deyapman bu. Ikkoni 14 milliondan. Bozor qancha so'radi? 26 ga bermayapman bu. 26 millionga. Biron nima qo'shsa berasiz? Ha, endi nimadir Ha, yaqin meqin qilamiz. Malik? Ikkalasi zo'r ekan boqmalar. Ha, o'zi zo'rmi? Zo'r, zo'r. Birodarlar, salomimni yetkazib qo'ying. Ayting. Bo'pti, hamma salom. Nomer tayinlaymiz, bormi yana sizga bu ko'p bo'ladi. Bor. Ayting, nomerni ayting. 97lik 97lik 310 310 3001. 3001 bo'ldi. Tolib deydi. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, nechi pul ekan boqmalar? Bittasi bir pastroq ekan, ha? Nechi pulasiz boqmalar? Boqmalarni ikkovini 30 bilan kam edi. 30 bilan kami bor. Bozor qancha so'radi? Hozir 27, 28. Buni egasi boshqacha gapirib qo'ydi, balandroq gapirdi. Mana o'zimnikini olayman. Nechi berasiz, raismi? Nechi pul ekan boqma? Qancha deyapsiz buni? Qancha? 18 million kami bor. Bozor qancha so'radi? 14 million. 18 million aytilishi, 14 millionga bozor so'rabdi. Boqmacha. Aka, nechi pul ekan boqma? 16 kami bor. Bozor qancha so'radi? Hozir 13,5. 13,5 million so'rabdi bozor. Bo'ylar qancha chiqadi mana bo'ylar? Endi 1,20 chiqadi, ha? Chiqadi. 1,20. Qaysi kadar? Chiqadi. Kesib tanasi. Aka, nechi pul ekan boqma? Qancha deyapsiz buni? Ulardimi? Ha. 17 dan deyapmiz. Ikkovi 17 milliondan har bittasi. Bozor qancha so'radi? Ikkalasini 14 ga 13 so'rayapti. 14 millionga 13 million. Nechi pul ekan boqmalar? Aka, sizdami bular? Sementallar bular. 25 milliondan kami bor. Bozor qancha so'radi? 21 millionni ko'tarib so'rabdi. Aka, ayting, nomerni ayting. 95lik 707 12 15. 12 15. Yana uyga 25 dan. Bo'ldi. Qancha ekan boqmalar? Nechi puldan boqmalar? Qaysi aka? Nechi puldan nechi pulgacha? Sizdami bular? 26 dan kam bor aka. Boshdan oxirigacha 26 dan kami bor. Ular 28 dan, 14 26 dan. Ha, maydalari 26 bilan, kattalar 28 bilan kami bor. Ha. Bozor qancha so'radi bular? Maydalar qancha so'radi? To'rtovi 14 90 million so'radi. To'rtta 90 million so'radi, ha? Qanchadan bo'ladi endi? 22,5. 22,5dan, a? Kattalarinchi? Kattalarni 25, 26 hamma. Aka, YouTube'ingizda nomi nechi? Aka, ayting nomerni. 95lik. 95lik. 366. 366. 52 12. 52 12. Soni ko'p. Jiyan, nechi pul boqmalar? Sementallar nechi pul aytdi? 25 million. 25 kami bor. Bozor qancha so'radi? Qancha so'radi bozor? Aka, bozor 20 so'radi. 20 million so'rab bermadinglar. O'zi sotadimi kim? Sizdanmi bu? Ayting. Nomerni ayting. 95lik. 95lik. 313. 313. 46 46. 46 46 va. Bu bacha biznesmen. Ha, bu qancha ekan bu? Boqma bu. Nechi pul deyapsiz buni? 25 kami bor. Bozor qancha so'radi? So'rayapman. Bular nechi pul ekan boqmalar? 20 da kami bor. Bozor qancha so'radi? 18dan so'radi ikkalasi. 18 million. 8 milliondan so'rabdi. Aka, boqma nechi pul ekan ho'kizcha? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Nechi pul deyapsiz buni? 18dan aka. Bozor qancha so'radi? Aka, 17 so'radi. 17 bo'lsa sotasiz. 17,5 oldi. Ha. 17 so'ragan, 17,5 bo'lsa berasiz. Ha. 17,5 oldi. Bu ham sizdanmi bu? Bu qanchada? Bu daladan kelyapti. Uni 16 deyman. Kami bor. 15 bo'lsa oldi. 15 bo'lsa. Bu prosta spokойно. Ha. Arzonroq aytaman. Dron barak topsin. Ha. Boya sizga bulardan. Nomerni ayting. 91lik. 91lik. 469. 469. 26 Ravshan. 10 26 bo'ldi. Ko'pda telefon qilib. Va bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Mana Buqa bozori, boqmalar. Aka, qancha deyapsiz bularni? Boqmalar. Assalomu alaykum. Ko'rmisiz? Boshi nechi pul, maydalar? Kamroq bo'ladi aka, keltirib so'rang. 1 2 3 4 to'rttasi 14 dan. Qolganlar 16 dan. 1 2 3. Qolganlar 16 million. Ha, o to'rttasi 16. Assalomu alaykum. Zo'rsiz, qanday zo'r? Zo'rsiz? Olganga arzon qilib beramiz. Hozir. Bir 12 ta mol bor, bir joyga 65 bo'ladi. Ayting, nomerni ayting. 91lik 456 14 99. Xohlagancha bor. Dastlabki bor. Narxiga kelsa olib boradi. O'zbekiston bo'ylab. Jiyan, nechi pul boqmalar? Qanchadan? 17 dan kami bor. Aka, sizdanmi bular? Qancha, 17 kam bormi? Bozor qancha so'radi? Bir joyga 14,5 so'radi. 14,5 so'rabdi bozor. Ayt nomer. 88lik. 88lik. 951. 951. 55. 55. 50. 50. Bo'ldi. Ismi Boboqul Farruh. Bo'ldi.